Barchaga salom treyderlar. Demak, darslikni birinchi qismini boshlasak ham bo'ladi. Birinchi qismini boshlashdan oldin sizlarga bermoqchi bo'layotgan ma'lumotlarim haqida albatta eshitgansizlar, lekin sodda, tushunarli qilib sizlarga yetkazib bermoqchiman. Aynan mana shu hozir sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim. Bularda bir necha qismlarga bo'linadi. Albatta, birdaniga hammasini berish noto'g'ri bo'ladi. Demak, birinchi o'rinda o'rganadigan narsamiz bu bozorni strukturasidan boshlaymiz. Ya'ni bozor strukturasi deganda qanday tartibda bozor o'zi aslida harakatlanadi. Har bir trader bozorni qanday tartibda harakatlanishini bilmas ekan, uni tushunmas ekan, har qanday strategiya daromadga olib chiqa olmaydi. Birinchi o'rinda bozorni tushunishni boshlash kerak. Qachon trend boshlanadi? Qachon trend tugaydi? Yoki qachon flatda yuradi bozor? Aynan mana shu narsalarni tushunish uchun bozorni xususiyatini albatta o'rganish kerak va tushunib olish kerak. Ushbu darslikni diqqat bilan kuzatishni va o'qib olishni tavsiya beraman. Albatta darslikni beraman. Darslikni berganimdan so'ng qo'shimcha savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Ushbu darslik bo'yicha tushunmagan joylarga tushuncha berib o'tishim mumkin bo'ladi. Demak, darsligimizni boshlaymiz. Bozor o'zi aslida qanday tartibda harakatlanadi? Aytaylik, bozorni farqi yo'q, oldingi holatdan emas, aynan hozirgi ma'lum bir yo'nalishda yoki ma'lum bir joyda turganligini inobatga olish kerak bo'ladi. Aytaylik, bozor yuqoriga, pastga, mana bu holatda narxning o'sishini kuzatishimiz mumkin. Aytaylik, narx mana bu holatda trend yuqoriga o'sib ketyapti. Bu joyda aynan mana bu maksimum va minimumlari bizga tushunishimiz kerak bo'lgan joylar. Ya'ni ushbu maksimumda narx yuqoriga harakatlanib buzib o'tib, ushbu joydan atkat beryapti. Mana bu joyda esa minimum hosil qilyapti, yana yuqoriga. Mana bu o'zidan oldingi minimumni pastga buzib o'tmayapti. Demak, bu trend yuqoriga o'sayotganligidan tushuncha beradi. Ya'ni narx yuqoriga harakatlanib ketyapti. Narx o'syapti. Qachon aynan mana shu narsa to'xtab ortiga qaytishi mumkinligini bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Qachonki aynan mana shu o'sayotgan trendimiz, aytaylik, mana bu holatda birinchi minimumga, aytaylik, va nevajna bu minimumni oldidan qaytdi yoki mana shu joyni buzib o'tgandan so'ng trend strukturasini o'zgartirishni boshlayapti. Bu struktura o'zgardi degani emas, ya'ni trend o'zgarib pastga qarab harakatlanadi degani emas bu. Aytaylik, mana shuni oldida keldi va yuqoriga harakatlandi yana bir bor. Mana bu maksimumni narx buzib o'tmasdan pastga harakatlanishi, bu albatta mana bu strukturani buzilishi hisoblanadi. Ana endi trend pastga qarab harakatlanishi mumkin bo'ladi bu joyda. Aynan mana shu joydan narx yuqoriga atkat berib, pastga harakatlanishi mumkin ushbu holatda. Yoki albatta bu narsa bo'lmasligi ham mumkin. Aynan mana shu joydan shunchaki yuqoriga yana buzib, o'z trendida davom etishi ham mumkin. Demak, strukturasini tushunib olganimizdan so'ng, bozorning xarakterini, harakatlanishini tushunib olganimizdan so'ng, savdoga kirish usullari aynan mana shu bozorning xarakteridan kelib chiqqan holda, strukturasidan kelib chiqqan holda savdoga kirishni albatta qo'shimcha darsliklarimizda ko'rib chiqamiz. Faqatgina biz hozir savdoga kirishni emas, bozorni xarakterini, ya'ni harakatlanishini tushunib olishni o'rganmoqchimiz. Aytaylik, yana yuqoriga o'sishda davom etdi. Aynan mana shu joydan qachonki mana bu minimumni buzib o'tmaguncha biz bozor o'z yo'nalishini hali o'zgartirmaganligini bilishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni nimaga? Yuqoridagi mana bu joydagi maksimumni narx yangilab qo'ydi. Shuning uchun yuqoriga yana narx o'sishda davom etishi mumkin deyishimiz mumkin. Ya'ni aytaylik, mana bu holatda yana narx harakatlanyapti. Ushbu holatda turibdi narx. Yana xuddi mana bunga o'xshagan tartibda narxni to'xtalishi yoki mana bu minimumni, mana bu joyda ko'rib turgan minimumimizni narx yangilashi kerak bo'ladi. Va yuqorisi maksimumni buzmagan holda keyingi harakati biz bilamizki, narxning yo'nalishi o'zgardi deb bilishimiz mumkin bo'ladi. Aynan mana shu joyda aytaylik, narx ushbu holatda keldi va aytaylik, mana bu holatda narx buzildi. Ushbu holatda narx ana undan so'ng harakatlanishi mumkin bo'ladi. Bozorning istalgan joyidan,
istalgan holatda aynan mana shu narsa doimiy ravishda shakllanib berishini kuzatishimiz mumkin. Ushbu holatsiz narx o'z yo'nalishini o'zgartirmaydi. Aynan yuqoriga o'sayotgan holatidan ortiga qaytish uchun yoki flat holatiga tushadi yoki mana bu holatda tushadi. Bu narsani trendni o'zgarganligini, ya'ni aytaylik bu mana bu o'suvchi trend hisoblansa, tushuvchi trendga aylanganligini bilishimiz uchun bizdagi mana bu joydagi, ya'ni ushbu minimumlarda buzilishidan narxni yo'nalishi o'zgarishi mumkinligini bilamiz va ishora berayotgan bo'ladi. Birinchi minimumni buzishi va aynan mana shu joydan keyingi minimum buzildi aytaylik va narxning yuqoriga harakatidan biz savdoga kirib olishimiz mumkin bo'ladi. Savdoga kirish usulini esa aytib o'tgandek keyingi darslarda ko'ramiz. Bu bozorning asosiy xarakteri hisoblanadi. Ya'ni ko'rinishi. Bozor har bitta valyuta paralarida va metal bo'ladimi, kriptovalyuta bo'ladimi, aynan mana shu holatda harakatlanib beradi asosan. Aksar holatda bo'lishi mumkin, aytaylik. Bu normal holatda. Ushbu holatda harakatlanib ketayotgan narsa birdaniga narxning pastga, ya'ni mana bu har bitta minimumlarni buzib pastga tushishi bu albatta qaysidir bir yangilikka yoki muhim bir voqealarga asoslangan holda bozor kuchli harakatlanib, doimiy harakatlanish tizimidan chiqishi mumkin va aylanib o'rgilib ushbu holatga yana tushib oladi. Bu sizlarga aytib berayotgan narsam faqatgina yangiliklardan, muhim voqealardan mustasno hisoblanadi. Va bundan tashqari bozorda aynan faqatgina ushbu holatda buziladi deb aytib o'tmadim, ya'ni flat holatiga ham tushishi mumkin. Flat holatda aynan mana shu birinchi minimum yoniga yaqinlashib oladi va aynan mana shu joyda narxni harakatlanishini kuzatamiz. Aynan narxning bir joyga emas yoki yuqoriroqdan o'sishi mumkin yoki pastroqdan, buni ahamiyati yo'q, lekin aynan mana shu flat holatiga tushib oladi va ana undan so'ng ham ushbu holatga o'xshagan o'ziga yarasha struktura hosil qilib, ana undan keyin narx yuqoriga, narx ushbu flat zonasidan yuqoriga yoki pastga tushishni boshlaydi. Har doim mana shu narsani tushunib olishimiz kerak bo'ladi xolos. Juda ham sodda narsa, grafikka qarasangiz aynan mana shu narsa hamma joyda uchraydi, hamma joyda ko'rinadi. Va shu narsani ko'pchilik e'tiborga olmasdan oddiy narsa, bu strategiya emas yoki meni daromadga olib chiqmaydi degan tushunchalar asosida shu narsani nazardan chetda qoldiradi va yillar davomida yoki oylar davomida daromadga chiqa olmay yurishida davom etadi. Daromadga chiqish uchun oldin mana shu narsani tushunib olish kerak. Ana undan so'ng qaysi strategiya bo'lishidan qat'iy nazar shunga asoslangan holda savdo qilish kerak bo'ladi va sizni daromadga olib chiqadi. Qaysi strategiya bo'lishidan qat'iy nazar. Demak, aynan mana shu holatlarni grafikda ko'rib chiqamiz va o'zimizga qo'shimcha tushuncha olib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, grafikka o'tib oldik. Grafikda esa mana bu joylarda ko'rishimiz mumkin. Narx pastga qarab harakatlanyapti. Mana bu maksimum va bu minimum. Bu joyda tushuvchi trend hisoblanadi. Bu joydan esa yuqoriga harakatlanyapti. Bu qisqa muddatli atkat deyishimiz mumkin. Mana bu tushuvchi trendga nisbatan. Ana endi aynan mana shu joyda videoni pauzaga qo'yiladi, o'ylab ko'ringlar. Ushbu holatda trend yuqoriga o'syaptimi yoki pastga tushyaptimi? Buni aniqlash uchun birinchi o'rinda grafikdan uzoqlashtirib olamiz o'zimizdan. Ya'ni ekrandan uzoqroqqa qo'ysak, narxning umumiy o'syaptimi yoki tushyaptimi bilib olishimiz mumkin. Mana bu joyda e'tibor bersak, narx umumiy hisobda yuqoriga o'syapti. Bu tushuvchi trend emas, atkat edi. Ana endi strukturani tushunib olish uchun mana shu joyda o'zidan foydalanishimiz ham mumkin bo'ladi. Demak, narx aytib o'tganimizdek maksimum va minimumlar hosil qilgan holda pastga yoki yuqoriga harakatlanadi dedik. Mana bu joyda ko'rib turibmiz. Mana bu minimumning pasti, buni maksimumning yuqorisi yo'q, paka flatda harakatlangan. Ana undan so'ng mana bu minimumimiz mavjud. Keyingisi esa maksimum mana bu bo'ladi. Albatta, undan keyingisi mana bu minimumni pastga buzib o'tgani va mana bu maksimum hisoblanadi. Va ko'rib turibsizki, maksimum minimum bo'lib narxning harakatlanishi kuzatishimiz mumkin. Narx pastga harakatlanib kelyapti va ushbu joyda birinchi o'rinda yuqoriga harakatlanishiga, ya'ni ushbu tushuvchi trendni yuqoriga o'sishga davom etishini bilishimiz
qayerdan boshlanishini albatta chizmada ko'rsatib o'tdim. Ana endi mana bu joydan ham bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu maksimumimizni olamiz, oxirgi maksimum va oxirgi minimum. Mana bu joy bizga muhim hisoblanadi. Narx yuqoriga harakatlangan va maksimumga yetmagan orqasiga va ushbu maksimum va minimumni ichida harakatlanyapti narx. Agar narx pastga buzganda edi, ya'ni tushuvchi trend hali ham davom etayotganligini tushunishimiz mumkin edi. Va lekin aynan mana shu biz aytgan narsa bo'lmadi. Yuqoriga narxning buzilishi mana bu joydan kuzatilgan. Aniqroq qo'yib olsak yaxshiroq bo'ladi. Aytaylik, mana bu maksimumimiz, bu minimum. Demak, mana bu joyda yuqoriga narxning buzilishi kuzatildi. Ya'ni ushbu maksimumni yangiladi. Demak, narx yuqoriga harakatlanishi mumkin. Biroz o'zgartiramiz va e'tibor beramiz. Narx yuqoriga buzib o'tdi maksimumni va atkat berdi va mana bu minimumni yangilaganda, ya'ni narxning pastga tushishi yoki mana bu minimumni yangilaganda yana davom etishi mumkin edi. Va holanki bu narsa sodir bo'lmadi, yuqoriga harakatlanishiga mana bu joyda tayyorgarlik ko'ryapti, narx yuqoriga o'sishda deb tushunishimiz ham mumkin bo'ladi. Demak, aynan mana shu joylarda narxni yuqoriga o'sishini inobatga olamiz va o'zgarish mumkinligini tushunib olamiz mana bu tushuvchi trendni va aynan mana shu asos bo'ladi bizga birinchi minimumda buzilishi va savdoga kirish usuli alohida mavzu hisoblanadi va narxning yuqoriga o'sishda davom etganligini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu joydan struktura hosil qildida va narxning yuqoriga o'sishda davom etdi. Ya'ni minimum va maksimumlar hosil qilib yuqoriga o'sib ketadi. Bu joylarda aynan mana shu narsani kuzatishimiz mumkin. Toki qachonki aynan struktura buzilishini kuzatish uchun uzoqroq muddatga olamiz. Umumiy jihatda pastga buzilishi uchun bizga kerak ekan eng so'nggi minimumimiz mana bu joyda ekan. Hozirgi holatdagi narx maksimum esa mana bu holatda ekan. Va aynan narxning pastga ushbu o'suvchi trendni pastga harakatlanishini aniqlashimiz uchun albatta birinchi minimumimiz mana bu bo'lishi kerak bo'ladi. Mana shu narsa qachonki buzadi va yuqoriga harakatlanib, ushbu joylardan test olib pastga tushishda davom etishi mumkin. Bu bozorning strukturasi shunchaki. Ushbu holatda ham mana bu joyda narx yuqoriga o'sib kelyapti. Ya'ni mana bu o'suvchi trendimizni ko'rgan. Aynan mana shu joyda ushbu trendni yo'nalishini o'zgarishganini, ya'ni qisqa muddatga yoki uzoq muddatli imajda maksimum va minimumlarimiz mavjud ko'rib turganingizdek va birinchi minimumni buzilishi aynan mana bu joyda hosil bo'lgan. Mana bu joyda hosil bo'ldi. Minimumimiz mavjud, narx yuqoriga o'sdi, maksimumni yangilagan. Maksimumda mana bu birinchi minimumni yangiladi va yuqoriga harakatlanganda ushbu maksimumni yangilamasdan yana bir bor mana bu joyga narx harakatlanib keldi. Chizmada ko'rsatganim aynan mana shunday edi. Va narxning pastga tushishi mana shu birinchi minimumda tayyorgarlik ko'rishi va ikkinchi minimumda narxning o'zgarganligini tasdiqlaganligi va narxni tushishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Bu albatta juda ham oddiy va sodda ko'rinish. Ushbu holatda narx pastga harakatlanib tushib kelyapti. Ya'ni mana shu bozorning soddagina va oddiygina strukturasini tushunib olmasak ham biz qaysi strategiyani qo'llashimizdan qat'iy nazar asosiy aksariyat qismi savdolarimizni o'xshamaydi. Shuning uchun oddiygina bozor strukturasini tushunib olishdan boshlash kerak. Xuddi shunga yana bir misol keltiramiz. Narx pastga harakatlanib kelyapti. Mana bu joyda maksimum minimumlarni hosil qilib kelyapti. Bu 15 minutlik daqiqalikda maksimum va minimumlarimiz mavjud va eng so'nggi maksimum va minimumni olishimiz kerak bo'ladi. Bu esa bizda mana bu maksimum va mana bu minimum hisoblanadi. Birinchi maksimumda narx buzib o'tdi. Ya'ni mana bu tushuvchi qisqa muddatdagi tushuvchi trendimiz yuqoriga o'zgarishi mumkinligini dalolat beryapti, darak beryapti. Past narx harakatlandi, ikkinchi bor tasdiq beryapti, ya'ni narxning yuqoriga o'sishi mumkinligi to'g'risida. Va yana bir bor atkat berganda ham mana bu minimumni buzganda ushbu tushuvchi trend davom etyapti deb bilgan bo'lardik. Ushbu minimumni buzmasdan yuqoriga harakatlandi. Narx ikkinchi bor yoki uchinchi bor mana bu joydan ko'rishimiz mumkinki, narxning umumiy yuqoriga o'sganligini. Buni grafikni istalgan joyini ochib turib, aynan mana shu narsani kuzatasiz har doim. Bir narsani ko'p takrorlayapman, ya'ni bozorda strukturasini tushunish kerak, oddiygina bu deb. Takrorlashimdan maqsad ham aynan mana shu narsaga ko'pchilik e'tibor bermaydi. Narxning istalgan joyi
O'suvchi trend qisqa muddatga narxni pastga harakatlanishini aniqlash uchun maksimum va minimumlarimiz mavjud mana bu joylarda ko'rib turibmiz. Va mana bu joydagi qisqa muddatli trendimizni maksimum va minimumlarimiz mavjud. Ushbu maksimum va ushbu minimum. Bu minimumni buzdi, yuqoriga buza olmadi. Ikkinchi bor aynan mana shu minimumni pastga buzganligi yoki mana buni farqi yo'q, narxni pastga tushganligini kuzatishimiz mumkin. Bu kichkina time frame'da. Katta time frame'da ham xuddi shu narsa shakllanadi. Yanada qisqartirishimiz mumkin. Aynan mana shu, aytaylik, mana bu maksimumdan pastga tushishni boshladi narx harakatlanib. Ushbu holatda bu tomoniga e'tibor bermaymiz. Qisqa muddatdagi mana shu tushishga e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, mana bu maksimum, eng oxirgi maksimum va minimum. Yuqoriga buzib o'tilishi va minimumni yangilamasdan yana bir bor yuqoriga harakatlanishi narxni o'sishga undadi. Ya'ni savdoga kirib olish nuqtasini alohida ko'rib chiqamiz va ma'lum bir punkt mana shu joydan daromad olish mumkin bo'ladi. Faqatgina juda ham kichkina time frame'larga, aytaylik 5 minut yoki 1 minutlik time frame'larga o'tib turib savdo qilish tavsiya bermayman. Ushbu holatda, ya'ni strukturasiga asoslangan holda. Sabab juda ham shum ko'p bo'ladi. Kichkina time frame'da emas, iloji boricha yuqori time frame'da aniqlab olib, ana undan keyin savdoga kirish nuqtasini qidirish kerak bo'ladi. Demak, bozorni asosiy qismini, strukturasini o'rganib oldik. Bu farqi yo'q, qaysi instrument bo'lishidan qat'iy nazar, bu yevro dollar instrumentida ko'rib chiqdik. Tillada ko'rsangiz ham, ya'ni tillada ko'rganimizda ham goldda aynan shu narsa mavjud. Barcha joyda aynan shu narsani kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Kelinglar, mana bu joyda yana bir bor qisqacha ko'rib o'tamiz. Narx pastga harakatlanib kelyapti. Eng so'nggi va maksimum va minimumlarda olinadi. Narx harakatlanib kelyapti. Hozircha mana bu va ushbusi. Yoki tasavvur qiling, mana bu holatda grafikning bu tomoni yo'q deb tasavvur qiling. Narx harakatlanib kelyapti. Eng so'nggi maksimum va minimumni olgan edik. Narx harakatlanib yuqoriga yoki pastga buzib o'tish kerak edi. Pastga buzib o'tdi. Demak, trend hali davom etyapti deganimiz. Ushbu joydagi bizga kerak emasda, mana bu maksimum va mana bu minimum bizga muhim bo'ladi. Ya'ni aynan mana shuni buzib o'tilishidan bizni ushbu yo'nalish o'zgarganligi yoki davom etishiga mumkinligini, faqatgina qaytishiga savdo emas, davom etishiga ham savdo qilish mumkin bo'ladi. Aytaylik, mana bu joyda tushib kelyapti, maksimum va minimum bor. Yuqoriga harakatlandi, mana bu maksimumimiz bor. Ushbu minimumni buzib o'tdi va bu joydan savdoga kirib ushbu joydagi harakatni daromadini olish mumkin bo'ladi. Demak, mana bu joydagi maksimumimizni yangiladi minimumdan oldin. Demak, narx ushbu qisqa muddatdagi tushuvchi trend yuqoriga harakatlanishi mumkin degan darak beradi. Va atkati narx pastga tushib ketmadi-da, yana o'sishda davom etyapti. Demak, ushbu hududdan savdoga kirish zonasini qidirish mumkin bo'ladi. Farqi yo'q, balki pastroqdan savdo signal paydo bo'lishi mumkin yoki mana bu joydan, toki mana bu minimumni buzmas ekan, narx hali ham tushuvchi trendda deya olmaymiz. Birinchi maksimumni buzib qo'yganligi sababli trend o'zgarishi mumkin. Mana bu tushayotgan narsa ko'tarilishi mumkin degan fikrga kelishimiz mumkin. Ana undan so'ng mana bu joyda maksimumni yangiladi va ushbu holatda savdoga kirish uchun o'rgangan strategiyamizdan foydalangan holda faqatgina asosiy e'tiborni buy bitimiga qaratish kerak bo'ladi, xolos. Farqi shunda. Strukturani tushunib olganimizdan keyin strategiyaga asosan agar minimumni buzib qo'yganda mayda, biz sell bitimiga savdoga kirish uchun signal qidirib, strategiyamiz asosida savdoga kirgan bo'lar edik. Ana unda strategiyani ishlash foizi albatta ko'payadi. Ishlash foizi ko'paygandan keyin sizning daromadingiz oshishni boshlaydi. Va narx aytib o'tganimizdek yuqoriga o'sdi. Aynan ushbu narsaga juda ham ko'p misol keltirish mumkin. Bitta narsani takrorlayapti degan fikrga bormaymiz albatta. Hozircha faqatgina strukturani o'zini, bozorning qanday tartibda harakatlanishi to'g'risida tushuncha berishga harakat qildim. Keyingi darslarimizda albatta savdoga kirish usullari, o'ziga yarasha har bitta savdo instrumentlarini xarakteri borligi to'g'risida gaplashamiz. Hali ko'p darsliklarimiz tayyorlanadi va sizlarga taqdim etiladi. Demak, birinchi darsimiz yakuniga yetdi. Keyingi darslikka tayyorgarlik ko'rishimiz mumkin.